Bugun zaharli insonlar haqida gaplashamiz. Bunday odamlardan uzoqroq bo'lganingiz ma'qul. Aks holda ular butun quvvatingizni tortib oladi. Doimo noliydigan insonlar. Hissiy salomatligingiz va hayotingiz uchun bunday insonlar juda zararli. Bu odamlar har doim azob chekadilar. Ularda doimo muammosi bor. Agar muammosi bo'lmasa ham, o'zlari uchun muammo topib oladilar. Ular har qanday joydan mayda kamchiliklarni topib nolishadi va sizga o'z muammolarini aytib, sizni ham shunday yomon his tuyg'ulari qamrab olishini xohlashadi. Ular odamlarga qanchalik nochor va bechoraliklarini aytish uchun munosabat qurishadi. Chunki ular atrofdagilar unga rahmi kelishini xohlashadi. Ular o'zlarini bunday tutishlari yoshlikka borib taqaladi. Chunki yoshligida yig'lashi bilan onasi uni boshini silagan. Katta bo'lganida ham u odamlardan shunday narsani xohlaydi. Bunday insonlar odatda maqsadsiz, ishga layoqatsiz insonlardir. Ularning qo'llaridan faqat nolish keladi. Ular juda baxtsiz insonlardir. Bunday insonlardan uzoqroq bo'lganingiz ma'qul. Sizga ham shunday insonlar uchraganmi? Buni izohlarda yozib qoldiring. Aytgancha kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sizda shunday holat bo'lganmi? Uzoq vaqt yo'q bo'lib ketgan eski tanishingiz telefon qiladi. Siz telefonni olasiz, u sizdan ishlar qalay, qanday yangiliklar borligi haqida so'rashni boshlaydi. U o'zi haqida ham gapiradi va 5 daqiqa o'tgandan keyin, "Bilasanmi, men shunday muammoga uchradimki, pul topa olmayapman." Va sizga hammasi tushunarli bo'ladi. Bunda insonlar faqat sizdan biron narsa kerak bo'lsagina siz bilan gaplashadilar. U oldin yaxshilab sizni hurmat qilishini ko'rsatadi va keyin qarmog'ini tashlaydi. Sizdan foydalanib bo'lgandan keyin izsiz yo'q bo'lib ketadi. Bunda insonlar faqat ishi tushsa siz bilan aloqa qilishadi. Jahldor, his tuyg'ularini ushlab tura olmaydigan insonlar. Ular, "Ha, men shundayman, meni borligimcha qabul qil" deyishadi. Bu sizni qoniqtirsa hammasi yaxshi. U sizni miyangizni achitishi sizga yoqsa, mayli, u bilan aloqani uzing demayman. Agar bu sizga yoqmasa, u bilan munosabatning nima keragi bor? Men yana shunday gaplarni eshitganmanki, "Ha, u ahmoq meni uradi va barcha narsalarimni sindirib yuboradi. Lekin birozdan so'ng kechirim so'raydi va u menga juda ham yoqadi." Agar inson o'z his tuyg'ularini eplay olmasa, bunday insonlar bilan yaqin bo'lmagan ma'qul. Manipulyatorlar. Bu insonlar haqida alohida video ham qilganman, chunki bunday insonlar juda ham ko'p. Manipulyatsiyani eng ko'p tarqagani aybdorlik. Qachonki inson siz u xohlagan harakatni qilmasangiz, u sizdan xafa bo'ladi. "Nima, men bilan aylangani bormaysanmi? Sen bundan keyin qanday do'st bo'lishing mumkin? Mayli, seni tushundim." Munosabatlarda xafa bo'lish bu odatiy holda ko'rinsa-da, aslida bu yaxshi emas. Kimki sizda aybdorlik hissini uyg'otmoqchi bo'lsa, bilingki, bu inson sizni boshqarmoqchi bo'ladi. Butun vaqtingizni oladigan insonlar. Ular zombiga o'xshab miyangizni yemoqchi bo'ladi. U sizni butun kuchingiz, butun vaqtingizni oladi. Ular qarindosh, do'stlar, hamkasblar, sevgan insoningiz va har qanday inson bo'lishi mumkin. Lekin ko'proq bu munosabatlarda uchraydi. O'ta qiziquvchi insonlar. Men hayotimda juda ham qiziquvchi insonlarni uchratganman. Ular juda ham zaharli bo'ladi. Ya'ni inson suhbatda hech qanday chegarani his qilmaydi. U hamma narsani bilishi kerak. U har qanday mayda narsani so'rashi mumkin. Eng shaxsiy narsalar haqida ham so'rashni boshlaydi. Bunda insonlar odatda sirlaringizni bilib olgandan so'ng, ularni boshqalarga chaqib aytib beradi. Tanqidchilar. Bir qaraganda tanqid yomon emas, chunki bu o'zingiz ko'rmagan xatolarni to'g'irlashga yordam beradi va vaziyatga turli tomondan qarashga imkon beradi. Ammo ba'zida ongli tanqidchilar uchraydi. Ba'zida esa jangari tanqidchilar ham uchraydi. Bunda insonlar kim bilandir bahslashishi shart bo'ladi. Ular kimnidir yuzini yerga qaratishi kerak. Chunki sen hech narsani bilmaysan, men esa barcha narsani bilaman.
Ular atrofdagilarni o'ziga bo'ysundirishga urinadilar. Sizni boshqatdan o'zgartirmoqchi bo'ladi. Agar siz u bilan biron orzu yoki maqsadlaringiz bilan o'rtoqlashsangiz, u sizni ahmoqqa chiqarib, orzularingizni jinnilikka yo'yadi. To'g'ri, ular bularni barchasini qog'ozga o'rab, shirin gapirishi mumkin, ammo ma'nosi shunday qo'pol bo'ladi. Hasadchilar. Bu toifadagi insonlar ham avvalgi insonlarga o'xshab ketadi. Ular sizni mazza qilganingizni ko'ra olmaydigan insonlardir. Misol uchun, siz biror joyda dam olganingiz haqida quvonib gapirib berasiz yoki yangi narsa o'rganganingizni aytib xursand bo'lsangiz, u sizni yaxshi kayfiyatingizni tushirib, yomon so'zlar aytishni boshlaydi. Ular yashirincha hasad qiladilar. Ular kimdir o'zidan o'zib ketishini ko'ra olmaydigan insonlardir. Misol uchun, men ot minishni o'rganmoqchiman desangiz, u sizga: "Bilasanmi, meni do'stim ham ot minishni o'rgangan edi. Undan shunaqa sassiq hid kelardiki, bunga chidab bo'lmaydi. Mayli, sen o'rganaver." Ya'ni, inson sizni avval qo'llab-quvvatlaganga o'xshaydi va shirin konfet qog'oziga o'rab, sizga balchiq otadi. Qanday insonlardan uzoqroq bo'lish kerak deb o'ylaysiz? Buni izohlarda yozib qoldiring. Keyingi toifadagi insonlar sizni his-tuyg'ularingizni hurmat qilmaydigan insonlardir. Siz unga tushuntirasiz: "Men uchun bu haqida gapirish yoqmaydi." U esa tushunmaydi va shu nuqtaga qarab bosishni davom etadi. Shunday holatda siz insonga bir marta ayting, bo'ldi. Ikkinchi marta aytishga hojat yo'q. Shunchaki boshqa bu inson bilan gaplashmagan ma'qul. Misol uchun, bunday insonlar sizga aytishi mumkin: "Bu qishloqlarni ko'rish menga yoqmaydi. Qaray yurishlarini." Siz aytasiz: "Birodar, men ham qishloqdanman. Ke bu haqda gaplashmaymiz." Ertasi kuni esa yana o'sha mavzu. O'ta band insonlar. Eslab qoling. Agar inson bilan uchrashuvga kelishsangiz, u esa bu uchrashuvga kelmasa va juda bandligini aytsa, aslida u shunday deydi: "Meni sen bilan uchrashishdan ko'ra muhimroq ishlarim bor." Agar inson bir necha bor sizga bandligini aytib sizni rad etsa, u odatda sizni o'zidan pastroq ko'radi. Yuqoridagi odamlardan qay birini ko'p uchratgansiz? Buni izohlarda yozib qoldiring. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, unga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.